Buradaki çok kip kalıştı. Suçum bana ifirge çıkış vakti bu kaldı. Ben mesela aldılar inge çıkıp kete verdim bana. Hazır op gelişme, op gelişte o katlı. Suçum sizlerini kuturgum kelime değerlisizlerim. Bugün sizlerle yanına bir acayip canlı ifir buladı. Ve bugünkü ifirde benim yana bir şagırdım. Öz dasturları üstüden işler. G'alaba qozongan, o'zini hayotini o'zgartira olgan. Men doim aytaman, shaxsiy g'alaba bu inson o'zini chonchidan tortib botqoqdan olib chiqa olgani. Ya'ni bu endi g'alaba bo'ladi. Biz bir umumda g'alaba qozonamiz. Faqat bu umumda g'alaba qozonamiz. Men hozir shogirdim ham xuddi mana shunday. O'zidan g'alaba qozongan inson. Bilasizlarmi, hozir bu shogirdim o'zi sizlarga shaxsiy g'alabasini va qanday natijalarga erishganini va praktik treningga qay darajada yordam berganini o'zi sizlarga gapirib bersin. Tayyormisizlar? Musiqa xalaq demayapti deb o'ylayman, to'g'rimi? Bu da
Bir de şu olarak dedim. Keyin okuşta boşladım sizde. Okuşta boşlaganımın keyin. Uzun mende hemen arası yaxşı bir boşladı. Onu özgarsını görüp özgarsını görüp keyin onam hem atrofum özgardı. Çünkü konkretne yeçim beni özümde ikenliğini anladım. Yeçim özümde ikenliğini anladım. Öyle mi? Bunun sabahını yaxşı bir de işlerim, yollarımda o çalışı kanda yani ben birkaç gol atacağız ama o pekte özümüzde Surxondaryo dedim kendimizde. Opam ki dediler, oğlan böyle borçlu mende yol yapıp dedi çeker. Çünkü kreditim borçlu dedim yani. Cüda bir kızı mucize bugün de o şapat. Cüda küçük öyle sıkış dedim. Tobağın saklasın ve şapetler ötüp gitti de oldu şimdi. Keyin şu bilan sizni darsizga qo'shilganimdan keyin polni aytganingizda aytgan yozgan yoz deganingizni yozganda qilib o'zi ham rosa ehtiyot qilib o'rgatdi sana narsani gap so'zga boringizga shukr aytganingizda qilib darsni tayyorlaganimdan keyin avtomatik yo'llarim ochildi hammasi yaxshi bo'ldi orada bir marta sizga o'qishga kirishdan oldin bir qiziq voqea bo'ldi deb Qoraqalpog'istonga keldim. Chegaraga yana taksida Abxaziyaga kelishim kerak. Qarang, vaziyatim bo'lyapti. Chegara qo'ymayapti. Zaprit bor sizga deyapti. Qizil. Yana abratni qaytib ketdim. Qaytib ketdim Termizga. Shu bilan keyin darsizga qo'shildim. Yozuv, chizuv, hamma narsa aytilgan-aytilgan qilishni boshladim. Keyin nima bo'lyapti? O'zidan o'zi akam telefon qilyaptilar-da, davlat nima qilaman, men parishka qilaman, bo'ldi. Seni yopaman bankingda. Shu bilan chiqib keldim. Ajoyib imkoniyat. Ajoyib imkoniyat. Keyin bu yoqqa keldim, kelishim bilan bir qiziq bo'lganda, kelyapman, bu yoqda opam ish topib, ishxona bilan, i kvartirada ham komfort kvartira. Oyliklar zakonni juda ham zo'r ana shunday vaziyatda bo'ldim endi hammasi keyin gruppaga ham tashlaganman Galatasaray Qora dengizda beyda dengizda yonida turib shu narsalarni xudoga shukr keyin orada nima bo'ldi u ishxonamdan chiqdim keyin dar Izabellaga to'lov qildim ustoz Izabellaga to'lov qildim Izabellaga chiqdim bomba ya'ni rivojlanishni davom ettirdingiz bu Izabellada daqiqa tushunib cheksiz joyga tushdimki qarang oylik emas oylik chegara a men shunday joyga tushdim foiz protsent misol uchun qancha mahsulot sotsam shuncha menga ko'p keladi umuman Izabellaga вообще сразу keyin onamga to'lov qildim turmush o'rtog'imga to'lov qildim opamga aytdim davlat to'lov qiling davlat o'qishni boshladik men uverenman chunki natija ko'rganman talab ustozda shu uchun davlat boshlaymiz o'qishni rivojlanamiz deb shu bilan o'qidik mana hozir o'sha hali ham abxaziyadaman o'sha ishlayotgan joyim qora dengizni bo'yida yaqinlaringizni keyin sayohatga ham olib boribsiz uychilaringizni hammasini chet ellarga molodsi u to'g'ri qarang Dubayga akam onamni olib ketdilar onam hozirgacha o'qiyapti nima qilyapti dedilar gruppaga tashlab Dubayga akam olib ketdilar onamni onam uchun zo'r natija bo'ldi u endi biz uchun ham zo'r natija keyin ha bolalarimni chaqirdim bu yoqqa turmush o'rtog'im keyin farzandlarimni endi yana bitta narsa odam top toza bo'lib poklangandan keyin polni negativlar chiqib ketgandan keyin ustoz konkret nimadir o'ylasa o'sha narsa judayam tez keldida menga chunki уже qo'rquvlar ketadida to'siqlar ketadi bloklar ketadi mana shu bloklar to'siqlar ketgandan keyin o'zi o'zi olam oson koinotga hammasi yengil ollohda chegara yo'q
Faqat yana bizni bloglarimiz xalaqit beradi. Va mana ajoyib. Keyin nima bo'ldi sizda? Shu o'g'limda tug'ilgan kuni to'g'ri kelib qoldi. Keyin bu yerga kelgandan keyin ularni chaqirdim, bolalarimni kelishdi. O'g'limda tug'ilgan kuni endi qiziq bo'lyapti. Nimasi qiziq? Yonimda pulim yetarlicha emas edi o'sha paytda. Shunday bo'lsa ham nimani o'ylayapman? Ha, qani edi ana ayiqlar kelsa-da o'g'limni tug'ilgan kuniga bir surpriz qilsam, bir xursand bo'lsa. Bir mahal opam menga aytganlari yo'q. Opam o'shani gaplashib qo'yganlarda, qarang, meni xabarim yo'q bo'lmasam. Keyin bu yerda juda ham ko'p salyut o'tiladi. Bitta salyut 170 mingmi, shunday 170 ming rublmi, shunday turadi. Menga 10 ming rublga to'g'ri kelib qoldi. O'sha narsani xohlagan edimda. Juda ham bir qiziq narsalar bo'lganda, hayot qiziq, hayot zo'r, yaxshi. Shu bilan keyin ishxonadagilarga ko'rsatdim, videoga tushirib olganlarimni ko'rsatdim, ishxonamdagilar juda ham xursand, ular tabriklayapti. Juda ham ajoyib bo'lgan. Sayohatlar aylanishga chiqib keldik. Ana qarang. Unisa bir savol. Menga praktikumga onam to'lov bergandilar dedingiz. O'sha paytda siz qanchaga to'lov qilgan edingiz? Masalan, o'sha pulingizga bu praktikum darslari oqladimi va o'sha pulingizni chiqarib oldingizmi? Biz eng qiziqtiradigan savol. O'sha pulingizga rozimisiz? Qanday aytsam bo'ladi? Onam o'qishga kirdilar, praktikum 3-ga. Men aytdim, endi mendagi qiziqishni onam ko'ryaptilar-da, o'g'lim, siz ham o'qib olsangiz edi, deyaptilar. Men endi o'sha paytda ishlamayman, menda pul bor emas o'sha payt. Onam 550 ming so'mga telefonni sotdilar, o'zlari ishlatib yurgan telefonlarini. Bordi kreditga yangi telefon oldik onamga, ona yangi telefon oling hech bo'lmasa. Keyin shu bilan boshlandi, конечно, Xudoga shukr qilaman. Avvalambor ustoz boringizga shukr, shuncha ta'lim ilm berdingiz. Mana shu kunlarga kelishimizga sizni yo'nalishingiz, ko'rsatmalaringiz tufayli bo'ldi hammasi. Mingdan ming minnatdorman. Sizdagi kerak bo'lsa, men har doim bitta gapni aytasiz ustoz. Shu qancha qimmat emasmi deb aytasiz-da, mana bu prezentatsiya paytida. Tekin bir insonda hayotini o'zgarishi bu конечно tekin. O'zgarganda ham polni ham mulkulchilikka, ham qalb xotirjamligiga, ham har taraflama tekin hisoblanadi. Albatta, praktikumni men obunachilarimizga yordam sifatida beraman, chunki haqiqatan ham praktikumni qiymati juda baland. Bu yerda 8 ta raskopka bor va sizlar vaqtlaringizda ham raskopka qo'shimcha yozma vazifalar berilgan edi. Va mana ko'ryapsizmi, siz o'sha mashqlarni, o'sha vazifalarni bajarib, hayotingiz 180 gradusga o'zgarib ketibdi. Qarang, nafaqat sizniki, oila a'zolaringizniki ham, hatto ularni o'qishiga ham, rivojlanishiga ham siz keyin sababchi bo'libsiz. Oila a'zolaringizda ham natijalar bo'ldimi? Ha. Onamga shunday iltimos qildim, ona keliningizga bitta telefon olib borib bering. Shunday borib onam telefon olib borib beryaptilar. Hamma narsa nima deydi? Ignadan ip sug'urganday bo'ldi deydimi? Nima bir maqol bor-ku? Hamma narsa. Oson va yengil bo'ldi. Oson va yengil, ana shunday, ha. Shunday vaziyatlar bo'ldi. Katta rahmat sizga, katta rahmat. Men sababchi bo'ldim xolos. Men o'zim bosib o'tgan yo'lni sizlarga ko'rsatdim xolos. Lekin siz bu yo'lni men aytganimdek qilib bosib o'tdingiz. Chunki bu sizning g'alabangiz. Ko'pchilik bosib keta olmaydi bu yo'lda. Shunday obunachilarimiz, shunday o'quvchilarimiz ham bor. Mana zapislarimizni sotib olishadi-da. Zapislarni sotib olishadi va o'zlari yo'lda bosib o'tolmaydi. Chunki albatta ustoz bilan birga o'qish kerak. Albatta. Mana siz jonlida o'qigansiz, demanda.
jonlida o'qigansiz va savollaringizga javoblar topgansiz va mana shunday go'zal natijaga chiqqansiz. Men juda ham xursandman sizning natijalaringizdan. Munisa, senda yana savol bormi? Men alohida guruhni energetikasini gapirmoqchiman. Mana Kamoliddin aka yaqqol isbotlar, o'zim gapim mohos tasdiqlaydilar. Praktikumda o'tgan yili 650 dan oshiq o'quvchi o'qigan va guruhni hozir yopib qo'ysam bironta e'lon bilan menga iltimos bilan chiqishadi, guruhni ochib qo'ying deb. Bu 650 ta odamni aktiv Telegramga doimiy kiradiganlari bir oila bo'lib ketgan. Natijalar haligacha 1 yil o'tgan bo'lsa ham haligacha tashaladi. Va guruhdagi men o'ylayman oqim ham ular bir maqsad yo'lida birlashgani ham o'quvchilar yuqori natijaga yana ham tortyapti deb o'ylayman. Hozirgacha guruh g'oliblar energiyasi, g'oliblar energiyasi albatta bir-biriga yordam beradi. Siz ham hali ham guruhda ekansiz. Mana 1 yil o'tgan bo'lsa ham, demak siz hali ham texnikalarni bajarayotgan bo'lishingiz kerak guruhda bo'lsangiz. Ajoyib. O'rchan uchun xush kayfiyatda men Xudoga shukr, xush kayfiyatda ham yengil bir energiyada odam yuradi. Sog'lik o'ylashimcha Kamoliddin menimcha praktikumdagilar, praktikum 3-dagilar ayniqsa 3 elak texnikasini yodlab olgan bo'lsa kerak. Ular darsni ko'rmasa ham bu texnikani yodlab olgan, mening fikrimcha. O 3 elak, 3 elak vabshe umuman u qiyosi yo'q uni. 3 elak uni hali mana endi o'sha kuni qaradim, gruppada 3000 qancha obunachi bo'lgan ekan. Endi nima deydi, balki vaqtlidir hozir bu gapni aytishim, oxirrog'ida aytsam ham bo'lar edi demoqchi bo'lganim. Hammasiga tavsiya qilaman buni. Chunki bu juda katta effekt beradigan. Xaliyam agar o'sha 3 elak bo'ladigan bo'lsa, bu praktikum 4 da ham juda kuchli. Juda kuchli. Tez olsin. Qarang ustoz, o'sha 3 elakdan keyin men 1 oy, 1 oyga bo'la borar bormasdan men Abxaziyaga keldim-da. Natija qarang, 1 oy. Odamlar 3 yil, 4 yillab o'zini o'nglolmay yuradi-da. Lekin mana shu 3 yil, 4 yilda qancha asab buziladi, nerv buziladi, kasallikka chalinadi, qancha pul yo'qotiladi. Vaholanki Alloh taolosidan olamda imkoniyatlar ko'p. Faqat bu imkoniyatlarni ko'ra olish va foydalanish uchun bloklarni yechish kerak xolos. Siz buni uddaladingiz. Katta rahmat sizga. Katta rahmat sizga. G'alaba muborak va bundan-da katta g'olibliklar tilayman sizga va oila a'zolaringizga. Katta rahmat. Sizga rahmat ustoz. Boringizga shukr. Xudoyim izzat qilsin. O'z panohida asrasin har doim. Ilmingizni ziyoda qilsin. Salomat. Har doim xonadoningizda tinchlik, sog'lik bo'lsin. Amin, amin. Aytganingiz kelsin, salomat bo'linglar. Azizlarim, mana ko'rib turganingizdek, praktikum treninglarimiz 1 yilda bir marta ochiladi, lekin mana shu qadar ajoyib natijaga olib chiqadi. Natijalar juda tez bo'ladi, oson va yengil bo'ladi. Yana qaytarib o'taman, praktikumning asl qiymati $2,800, chunki o'tda 8 ta raspovka bor. Lekin sizlarga ertaga soat 8 gacha praktikum bor yo'g'i $50 beriladi. Soat 8 dan keyin praktikumning narxi $70 bo'ladi. Lekin $70 ham arzon, juda arzon. Shuning uchun azizlarim, albatta bu imkoniyatdan foydalaninglar va men sizlar bilan keyingi safar mana shunday efirlarga chiqayin va siz natijalaringizni aytib insonlarga motivatsiya beringlar. Katta rahmat. Munisa, senda yana savol bormidi? Ustoz, men aytmoqchi bo'lganim, o'sha kuni Telegramda juda ham chiroyli topshiriq berdingiz o'quvchilarimizga, obunachilarimizga. Hozir shuni efirda o'tirganlarga qaytarib o'tmoqchiman. Topshirig'imiz nimadan iborat edi, hurmatli jonli efirimiz ishtirokchilari? Praktikum 4 ni bepul darsini, reklamasini, ssilkasini albatta turmush o'rtog'ingizga yuboring. Turmush o'rtog'ingiz ham praktikumni bepul darsida qatnashsinlar, chunki Kamoliddin akaga o'xshab, ong ostini o'zgartirib, hayotni o'zgartirish mumkinligini turmush o'rtog'ingiz ko'rganidan keyin, o'zida anglash bo'lgandan keyin sizni o'qishingizga o'zlari pul to'lab beradilar, xuddi Kamoliddin akaga o'xshab.
haqiqatdan ham, haqiqatdan ham shunday bo'ladi. Shuning uchun azizlarim, albatta yaqinlaringizga bu ssilkani yuboringlar, guruhga qo'shinglar, birinchi bepul raskopkani qabul qilib olsin yaqinlaringiz va albatta sizlarni barchangizni g'olib bo'lishingizni tilayman. Azizlarim, barchangizga katta rahmat va shu bilan men efirni yakunlayman. Bu juda shovqin bo'lib ketyapti. Barchangizni sevaman va doim g'olib bo'lishlaringizni tilayman. Salomat bo'linglar. Salomat bo'linglar.